Instagramimda man blogerman, mana o'ng qarang. I ana. Voy Xudoyo, tavba qildim. O'ng qaranglar, ertalabda bomdodda mishiq ham rizqini topdi. Дорогие мои подписчики deydi. O'ng qarang, o'ldirishdi, qaranglar. Voy tavba. Mani olma. Siz umuman chiqmaysiz. 60 ga kirganimda haydab bormasin, pochin kasofati nima deysiz? He. Bu вообще trendga chiqadi, o'ng qaranglar, ребята, вот кошка играет с мишкой. Ertalabda nimaga o'ldirib yemayapti? Yegisi kelmayapti shekilli. Man o'ynayapman, man. Yendi buni. 84 mana bomdodda mana tirikchilikka mana ushadi bitta. Ye ana ana. Ana. Ha, man Instagramga yig'ilib yuboradida. Живой убийство. Убийство. O jog'ida turibdi. Şöyle ben üzüm var evde. Ben yemeğe.